Bugungi suhbatdoshlarimiz san'atsevarlar O'zganali Mahmudov hamda ularning farzandlari Sherali Mahmudov bo'ladilar. ننی پروانه، ننی خاکیت ترینی زیر رفاقی. O'sha dadamni duolari ijobat bo'lib, endi shunga ishqiboz bo'lganmanda. O'sha yoshligimizdan, shu aql hushim tanigandan beri shu xonadonimizda musiqa cholg'u asboblari doim bo'lgan. Hech bir inson bilmagay kimni bo'lar taqdirida. Oxiratga sol imorat ko'zni yummasdan turib. O'ylamagan narsa bo'lganda, Sherali Jo'rayevda stolda o'tiribmiz, shuni orasida menga beryapti mikrofonni. Haligi davom et deydi, billa qo'shilib aytdim. O'sha nimaga endi bunday bo'lishi mumkin desa, meni qalbimdagi muhabbatni Alloh taolo unga bildirdi. Agar oshiqlaring 10 000 ta bo'lsa, bilginki alarni sardori.